Puli yengilroq Spark so'raganlar uchun navbatdagi Spark avtomobili 2015-yilda ishlab chiqarilgan, ikkinchi paysi mexanika korobkali, bosib o'tgan masofasi probegi 279 ming kilometr. Mashina faqat benzinda yurgan, gaz umuman o'rnatilmagan, motorda hech qanaqa muammosi yo'q, hadovoylari chotki, shaqir-shuqurlari yo'q, konditsionerlarigacha ishlab turibdi. 4 ta baloni deyarli yangi holatda. Salon qismi ham akkuratniy turibdi, sidenyalar cho'kib qolmagan, chexol poligi bor, eskiroq bo'lsa ham. Magicar signalizatsiya o'rnatilgan, Lenovo video registrator, akkuratniy, приятный salon. Aybiga keladigan bo'lsak, oldi chap krilosi sepilgan, eshigiga ozgina pitno o'tgan, polniy sepilmagan eshigi va orqa krilosi raxtdan pasi bo'yalgan, pitno qilib. Bu ham polniy bo'yalmagan. Qolgan joylari 100% toza, bemalol xohlagan ustalarga tekshirtirib olishingiz mumkin. Suyaklari but-butun mashinani. Narxi $4900. Telefon raqamlarini video описаниесida va video kommentariyasida qoldiramiz. Qiziqqan aloqaga chiqinglar, kelinglar, ko'ringlar, baraka qilib olib ketinglar. Mashina faqat naqd pulga sotiladi. Manzil Toshkent shahar.